Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu. Azizler, biz peşin namazını okuşluk için Guzar Tumani'ye yoluna çıktık. Şimdi yolu key İmbrain platformamız doğrusudaki kısa sorularla bildiriş yani bildirmoqchi ben. Yani bazı savollar köpeyip kaldı. Uşu savollarını inşallah biz tamamımızdan cevabını canlı aytmoqchi ben. Birinci savol. Nima uchun InBrain platformasiga hozirgi kunda faqat O'zbekistondagi telefon nomer bilan ulanyapti? Birinchi savol. Tashqaridan ham juda ko'p so'rovnomalar bor. Tashqari, ya'ni chet O'zbekistondan tashqaridagi mamlakatlardan telefon nomer orqali ulanib bo'lmayapti. Bu muammoni biz hal qilish arafasadamiz. Asli muammo hal, lekin bizni hozirgi birinchi bosqich qadamdagi harakatimizda dastlab o'qish uchun ya'ni shu platformaga a'zo bo'lgan kishilar uchun 200 ga yaqin mashina, 20 ga yaqin uy va'da qilganmiz. Buni berishimiz kerak. Shu chalkashib ketmasligi uchun faqat O'zbekistondagi telefon nomer bilan buni ulanishligini hozircha ta'minlab turibmiz. Tashqaridan nomerlarni ham agar qo'shadigan bo'lsak, biz beradigan sovg'alarimizni holati chalkashib ketadi. Shuning uchun tashqarida yurgan, musofirchilikda yurgan millatdoshlarimiz iloji boricha O'zbekistondagi qarindosh urug'laringizdan, tanish bilishlaringizdan telefon nomer olib, o'sha orqali a'zo bo'ling. Hozirgi boshlang'ich etapdagi katta yutuq aksiyamizga shunda ishtirok etasiz. Lekin tashqaridagi nomerlarga ham ma'lum bir kunlardan keyin albatta a'zolik imkoniyatini ochamiz. Mastercard bo'ladimi, Visa kart bo'ladimi, tashqaridan ham pul to'lash imkoniyatingiz bo'ladi va o'qish imkoniyatingizni ochamiz. Lekin hozir boshlang'ich etapda o'sha beradigan sovg'alarimiz faqat O'zbekiston ichidagilarga aloqador bo'lganligi uchun bu narsa faqat O'zbekiston nomeriga cheklanyapti. Menimcha tushunarli bo'ldi. Keyin boshlang'ich ish bo'lganligi uchun birinchi, ya'ni katta platforma bo'lganligi uchun juda katta patok kirish boshladi. Menimcha hozir 200 mingdan oshib ketdik. Ya'ni so'rovnoma jo'natgan va boshqa shu aloqaga. Call centerlarimiz ishlab turibdi. Juda ko'p masalalarni call center orqali, telefon orqali so'rab bilib olishingiz mumkin va bizni bu platformani orqasida ishlayotgan jonkuyar, fidokor ya'ni yor do'st birodarlarimizni mehnatini qadrlashimiz kerak. Biz buni birinchi talabda shunga o'xshagan qiyinchiliklar bo'lishi, xatoliklar sodir bo'lishini bilganmiz. Chunki birinchi platforma va shuni uchun bir oy oldin ochdik. Bir oy ichida bu muammolarni yechimini inshaalloh robbil alamin uddasidan chiqamiz degan umiddamiz. Chunki harakat, xizmat va bu platformani orqasida ishlayotgan fidokor, sodiq do'stlarimiz jon kuydirib kechasi kunduzi harakat qilishyapti. Shuning uchun ba'zi xatoliklarga birdaniga salbiy munosabat bildirishdan saqlanaylik, chunki biz albatta buni ijobiy yechimiga katta kuch bilan harakat qilyapmiz. Bunga erishamiz degan umiddamiz. Keyingi qisqa savol to'lov masalasida. 99 ming so'mdan to'lov bo'lyapti ekan. Bu to'langan pullarni yig'ib olib, keyin sizlar mukofot beryapgan ekansizlar. Qimor ekanda bu, qimorga o'xshabdilar degan ba'zi kommentariyalar ham bor va ba'zi odamlar savol ham beryapti. Bu qimor emas. 99 ming so'm pul, birodarlar, sizni bir oylik o'qishingizga to'lanadigan pul bu. Bu pul biz tikayotgan mashinalar, uylarga ta'siri yo'q. Zotan hali pul tushmasdan oldin u narsalarni biz pul to'lab olib qo'yganmiz. Biz unga pul sarflab qo'yganmiz. Ya'ni biz deganda bizni jamoamizni aytyapman.
bu narsalar o 99 ming so'mga ta'siri yo'q. Shu joyda bitta narsani ilova qilib ketay. Mana shunga o'xshagan ishlarda men avvalan ba'zi masalalarda aytgan edim, bu omad show masalasida. Shu aksiyalarni o'ynash evaziga narxni oshirsa, unda qimor shubhasi borligini mana hozir e'tirof qilaman. Oldin ba'zi jumlalarni tuzib, ba'zi masalalarda noto'g'ri tushunadigan gapni gapirgan ekanman. Shuni hozir to'g'rilab ketayin. Agar odatiy bir narxni belgilab va shu narxdan sotib olingan xizmat haqimi yoki mol tovarmi olgandan keyin o'sha xizmatdan yoki moldan tovardan chiqqan yutuqni qo'lga kirsa qimor bo'lmaydi. Bu aniq bu. Qimor bo'lmaydi. Lekin o'sha yutuqni odatiy narxni ustiga qandaydir narx qo'shib turib berilsa, unda qimor shubhasi bo'ladi. Masalan, odatda 99 ming edi. Biz odamlarga sovg'a beramiz degan bahona bilan 150 ming qilib qo'ydik. Bunda qimorni shubhasi bor. Chunki o'sha ko'tarilgan narx odatiy narxdan ko'ra ko'tarilgan, o'sha ko'tarilgan narx qimorga tikilgan pulga o'xshab qoladi. Xo'p, o'shaning uchun birodarlar, salbiy kommentariyalarni o'ylab yozaylik. Bu qimor emas. Bizning maqsadimiz pul berib bo'lsa ham odamlarni o'qitish. Men boshida ham aytgan edim, agar xohlovchilar Imbrain to'g'risidagi bizni Timurbek bilan qilgan suhbatimizni ko'rsin. Nimaga pul tikyapsizlar deganda shuni aytdik biz. Tekin ham qilib qo'ya olamiz. Lekin 99 ming so'm simvolik raqam. Yo'q, 99 ming so'mga 1 oy 24 soat ta'lim beradigan dastur yo'q. Ya'ni bunaqa sifatda biz bunga da'vo qilamiz. Mana shundan ko'ra zo'ri bor desa chiqsin, mayli qo'ysin. Lekin 1 oyga 2 million oddiy mana o'zimizning Qur'on ta'limimiz bor. 400 ming to'laydi bir oyga. Unda ham 4 marta 5 marta dars bo'ladi. Bu 24 soat dars qilish imkoniyati bor, sun'iy intellekt bor va buni orqasida 99 ming so'm bor. Ha. Endi yutuqlar bu qimor emas. Bizni o'zimizdan sarflanayotgan mablag' u. Nimaga odamlar kirsin, o'qisin. Biz to odamlar 70-80% tilni o'zlashtirgunga qadar pul tikib boramiz. Bu to'xtatmaymiz biz. 99 ming so'm oshmaydi. Shunday narxda qoladi. Agar u boshqa tomondan qandaydir inflyatsiya bo'lmasa, buni ham ta'kidlab qo'yay. Bizni bu yutuqlarimizga aloqasi yo'q. O'sha 99 ming so'm pulli. Lekin biz deyarli har kuni bittadan telefon yutishligini ta'minlaymiz. 5 sentyabrdan o'qish boshlansa, har kuni bittadan telefon qo'yamiz. Yaxshi o'qiganga sovg'a beramiz. Xo'p, yana nima savol bor? Imbrain haqida. Ishchilarimiz haqqiga duo qilinglar birodarlar. Ishchilarimiz fidokor odamlar. O'turishibdi, katta bir ishni, millatni uyg'otish uchun men ham hissador bo'lay deb. Bir iymoniy, vijdoniy harakatda harakat qilyapti bizni komandamiz, guruhimiz. Bu guruhni guruh sizlardan yordam so'ramaydi. Illo nima so'raymiz? Duo so'raymiz. Va zarar bermanglar, iltimos. Zarar beradigan ish gap qilmanglar. Nimaga? Bu ish hammamizniki. Hamma millat uchun, xalqimiz uchun juda katta boylik taqdim qilish rejamiz bor. Millatni uyg'otish va albatta bu uyg'ongan millatdan juda katta potensial kutyapmiz. Juda katta ishlarni qilamiz. Qisqaroq shulardan iborat edi. Peshin namoziga inshaalloh robbil alamin g'uzorni markaziy masjidida suhbat olib boramiz. Yana nima savol bor edi? Menimcha shu savollar. Bizni sabr bilan tinglaganinglar uchun alohida tashakkur. Sizlar bilan yaxshi kunlarda yana ko'rishguncha Allohga omonat bo'linglar. Ha, so'rashyapti. Qizlar ham o'qisa bo'ladimi, o'g'illar ham o'qisa bo'ladimi? Ba'zilar qayoqqa boraylik deyapti. Bu onlayn platforma. Xuddi mana Facebookdagi profil singari Inbrain'da sizni profiliz bo'ladi. Ochasiz bo'ldi. Uni yosh tanlamaydi, jins tanlamaydi. Oliy ma'lumotli tanlamaydi, qishloq aholisi, shahar aholisi tanlamaydi. Kim bo'lishdan qat'iy nazar, o'sha platformani ga o'zingizni profilingizni oching, telefon nomeringiz bilan kiring, oching va kuting.
5 sentyabr kuni biz hamma kitoblarimizni 70% ga yaqin ilmiy darslarimizni ochib yuboramiz. Bu yog'ini darsni boshlaysiz. Ungacha bir oy shu kirish, a'zo bo'lish ishlarida qo'ldan kelgancha xatolarimizni ko'rib bilib tuzatish uchun, isloh uchun harakat qilyapmiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.